Assalomu alaykum, hurmatli ahli Instagram. Asariy ko'cha, под biznes joy darkor budmi? Mana Azbarishmon Миллион чорраҳа. Садриddin Айни фуромдо майсанба дасти чап омба подвал як ду болош терраса чор этажа здание. Аз тарафи Хоҷа Абдударун масҷид омайсанба аз Садриddin Айни хотел ҳамту гузаштанба сразу дасти рост шуд. Ак кӯча тараф сразу ҳамту даромданба мана ҳамин помещение. Ин худаш якум этаж. Ина болошба ду ҳаст, соин се ҳаст. Мансардаш терраса мегӯн. Ма ин подвалаш кади чор этаж мешуд худаш. Подвалаш баям, а берун тараф майхе трезе форточка ҷош мондагӣ. Короче, инҷа сеюм қаъду буромдем ози мо лестница. Короче, ин қизиқаш мана ҳаминҷа лифт баям ҷой кадаги то чорум мубурад лифт. Ози ма ин сеюм этаж под бизнес, гостиница, пастиница, магазин, супермаркет, гипермаркет камба гап шудагиш даркор не. Вай эшак! Короче, ози ман чорум қават ба, чорум қават полный ман инҷа терраса мушуд. Гап шудагиш даркор не. Садриddin Айни боле ра. Короче, ки ба анамин здание qiziq бошад, ман пастда номер мемонам, срочно алоқа буройтон. Ваше нархаша арзон ка кита дода метавонам, худо хоҳад насиб бошад. Пастда ин номеро ба алоқа буройтон.